Tradingda pul ishlashni 20% texnikaga bog'liq bo'lsa, qolgan 80% faqat treyderning psixologiyasiga bog'liq. Ertaga katta summalarni brokerga emas, aksincha brokerdan olish istasangiz, sabringiz va diqqatingizni jamlab ko'rishingizni maslahat beraman. Hammaga salom internet, sizlar bilan Dado. Bugungi videoda siz treyder psixologiyasini chiniqtirish, treyderni zarar ko'nanda tuyg'ulari, treyderlar uchraydigan muammolar, treyderga berilgan katta imkon haqida qimmatli ma'lumotlarni olasiz. Binar opsion treyderlari psixologiyasi. Texnikamiz uni demoda mashq qildirishimiz mumkin. To'g'ri, eti hamma narsa chotki silliq bo'ladi. Bemalol 100 dollardan kunduzi 300, yana kechqurun depaga 150 dollar ham ishlab qo'ya olamiz. To'g'ri, realga o'tkunimizga ishon. O'tdimi, tamom. Shu paytgacha bo'lmagan muammolar qaytadandir paydo bo'lishni boshlaydi. Hamma, absolyutno hamma bu narsa bilan to'qnash kelishadi. Faqat siz emas. Shunga o'zingizni birovdan kam joyim bor, omadsizman, bu narsa menga emas ekan deb hayotingizni tubdan o'zgartirishga qodir imkoniyatingizni yopishga shoshilmang. Men sizga aytaman, hech qachon pulini yo'qotmagan yoki realga o'tganida asablari qilt qilmagan terminator treyderlar yo'q. Real bilan demoda grafik ikki xil chiziladi deb o'zingizni aldamang. Bu tekshirilgan narsa. Ikkala holatda farq faqat sizning ichki holatingizda, ya'ni psixologiyasida. Betta bir marta pulini yo'qotgan treyder kamdan-kam hollarda o'z xatosini to'g'rilash haqida o'ylaydi. Fikri faqat brokerda qolib ketgan pulini qaytarib olish to'g'risida bo'ladi. Oqibatda depozitni hammasini brokerga sovg'a qilib yuborishadi. Bu narsani hozir to'g'rilamasa, ertaga bu yaxshiligi olib kelmaydi. Treyder psixologiyasini chiniqtirish. Intizom. Boshlashimizdan oldin bitta savol sizga. Armiyada xizmat qilganmisiz? Hayron bo'lmang bu savoldan. Bu intizomni rivojlantiradigan hayotiy maktablarning bittasi va aynan statistika bo'yicha muvaffaqiyatli treyderlarni ko'plari harbiydan chiqqanlar hisoblanishadi. Agar xizmatga bormagan bo'lsangiz, sizni intizomli treyder qilish uchun eng oson usul bu savdo rejasini tuzish. Bu deganim, ishni boshlashingizdan oldin aniq rejalar va bir qator shartlarni belgilab olishimiz kerak. Nima uchun bu shunchalik muhim? Chunki ishni boshlashimizdan oldin miyamiz hali tashvish va hayajonlarda mutlaqo bo'sh bo'ladi. Ishni boshlashimiz bilanoq, xohlasa-xohlamasa miyada hamma narsa aralash-qurilash bo'lib ketadi. Hammasiga sabab bu bizani pulni yo'qotishdan qo'rqishimiz, ochko'zligimiz yoki o'zimizga ishonmasligimiz. Shuning uchun siz ishni boshlashingizdan oldin sdelka bilan bog'liq bo'lgan barcha narsalarni ko'rib chiqishingiz kerak. Misol uchun, qaysi holatda qanchaga sdelka ochishingiz, sdelkani qanchaga strahovkalashingiz, plus va minus sdelkalaringiz chegaralari, qaysi aktivda va qaysi savdo sessiyasida ishlashingiz. Xullas, intizomli bo'ling. Tugmani bosishdan oldin sizda hamma narsa tayyor bo'lishi shart. Sabr. Savdo sistemasi sizga aniq bitta signal bermagunigacha ishni boshlamasligingiz kerak. Ko'pchilik qiladigan xatosi bu ko'ziga chiroyli ko'ringan holatda o'ylamasdan darrov sdelkaga kirib yuborishlari. Bunaqa qilish kerak emas. Kimdirga sdelkaga kirish uchun savdo sistemalaridan bitta signal yetsa, boshqa birovlar savdo sistemalari kamida 3 ta signal bermagunigacha sdelka ochishmaydi. Lekin hech kim osmondan olib turib yoki chiroyli ko'ringani uchun kirmaydi sdelkaga. Shuning uchun sdelka ochishingizga asos qilib, olishingiz mumkin bo'lgan bir qator omillarni belgilab oling. Misol uchun, narx qarshilik yoki yordam zonalarida bo'lganida, narx konsolidatsiya holatida bo'lganida, stoxastik, oversold yoki overbought zonalarida bo'lganida, faqat trend bo'yicha yoki qisqa narx qaytishlari paytida va shunga o'xshagan omillar, agar o'sha belgilangan omillaringiz sizga signal bermasa, sdelkaga qo'rqorona kirmang. Betga 2 kunda boyib ketish niyati bilan kirmaslik kerak. Agar shu niyatda kelgan bo'lsangiz, demak siz kazinoda o'ynab jackpot yutvogingiz kelyapti. Sabr qilib, betta imkoniyatlari bilan maksimal aql bilan foydalansiz. Brokerdan soqani sekin cho'ntagingizga urasiz. Sabringiz chidamay, broker qarmog'iga yoki infotsiganlarni qarmog'iga elinsangiz, soqingizni bir pasta qoqib olishadi. Sabrli bo'ling, xo'p? Narx yoki bozor tugab qolmaydi. Shoshilsangiz, depozitingiz tugab qolishi mumkin. Ichki xotirjamlik. Sdelka yopilganidan keyin siz plus yoki minusda qolishingizni oldindan to'g'ri qabul qilishingiz kerak. Bu muhim psixologik maslahat. Chunki ko'pchilik oldiniga qiladigan ishni qo'yib, keyin butun dunyoni aybdor qilib yurishadi. Ko'pchilik grafik bilan yuzma-yuz qolishga qo'rqib, har xil sehrli kurslarni yoki shunga o'xshash sehrli maktablarni qidirib yurishadi. Betta realni pul ishlash niyatingiz bo'lsa, grafik bilan birga bir chiqishdan qo'rqish kerak emas.
Qachon ki siz boshingiz behisob boylik yoki pul deganda taningizni sovuq ter bosmasa, shunda ishlashga tayyorligingiz uchun siz bo'ladi. Profi treyderlar va yangi treyderlar o'rtasida yo'qotishlarda farq bormi desiz? Farq yo'q. Meta hamma pulini bir xil yo'qotadi. Farq profi treyder yo'qotgan summasidan ko'proq ishlagani uchun har doim plusda bo'ladi. Hamma farqi shunda ulani. Haqiqat shu, risklarga tayyor bo'lmay turib, ichki xotirjamliksiz betta bitta narsaga erishish qiyin do'stlar. Treyderni zarar kunanda tuyg'ulari, qo'rquv. Bu sizga eng katta muammolar keltirishi mumkin bo'lgan zaraza. Aynan qo'rquv har qanday strategiyani bir necha daqiqada yo'q qilishga qodir, chunki u ichimizdagi ko'plab salbiy his-tuyg'ularni faollashtiradigan kuchga ega. Oxir-oqibatda pulini yo'qotish qo'rquvi ko'p o'tkazib yuborilgan imkoniyatlarga olib keladi. Ko'plab qo'rqqanidan ekspiratsiya vaqtida narx qanday harakatlanayotganini ko'rmaslik uchun brauzer oynasini yopib tashlashadi. Keyin brauzerni ochib, nima bo'ldimi-ekan deb tekshirishadi. Ko'plarning davleniyasi oshadi. Agar chekadigan odatlar bo'lsa, chiqib perikuram qilib kelishadi. Asosiysi, hamma tarafdan qo'rquv ustun bo'ladi. Bu sizni betta jiddiy ishga tayyor emasligingizni va umuman hali yetarlicha kaltaylar boshingizga sinmaganini bildiradi. Betta xotirjam ishlash faqat vaqt o'tishi bilan paydo bo'ladi. Afsuski, ungacha ham salpal stresslarga tayyor bo'lavering. Vaqti kelib, hammasi o'tib ketadi. Shunda qo'rquv degan so'z sizni lug'atingizdan bir murga o'chiriladi. Umidsizlik. Bu hammaga tanish, yana bitta zaraza tuyg'u. Odamni ichidan kemiradigan sichqonchiga o'xshaydi. Umidsizlikka tushgan treyder. Nimaga mening indikatorim ishlamadi? Nimaga narx noto'g'ri harakatlanyapti? Men ochgan sdelkam nimaga kirmadi? Sdelkammi, o'tdamas, butta ochsam bo'lmasmidi? Xullas, hammasini aytsam vaqt yetmaydi. Oddiy qilib aytsak, umidsizlik tufayli bizga hozir kirmay qolgan sdelkamizni darrov brokerdan qaytib olish niyatida hamma narsaga tupurib, zararimizni qoplash uchun yana sdelkalar ochib tashlaymiz. Keyin ko'p o'tmay depozitsiz qolamiz. Hammada umidsizlik bo'ladi, faqat sizda emas. Shunga xafa bo'lish yoki uyalish kerak emas bu narsadan. Vaqt kelib, hammasini yengasiz. O'zingizga bo'lgan ishonchingiz oshganidan keyin umidsizlikni u harfini ham eslamaysiz. Ochko'zlik. Betga $10 bilan 2 kunda millioner bo'laman deb kelganlarda birinchi bo'lib paydo bo'ladigan his-tuyg'u bu. Yetmaganiga depozitlarini yo'qotganlaridan keyin xatolar ustida ishlash o'rniga qaytib yana hisoblariga pul to'ldirishib, sdelkaga kirishishadi. Hammasi ochko'zlik ularning ichlarini kemirayotgani sababli. Ochko'zlik sabab strahovkalarimizni o'ylamasdan ochib tashlaymiz. Nima bilan tugashini hammamiz bilamiz. Beta yo'qotganingizni darhol qaytarishim kerak. Yaramas narxni meyman xohlagan tarafga harakat qilmoqda. Albatta pul ishlash bo'lmagan narsa. Depozitingizni o'zingiz aldashingiz, o'zingizga bo'lgan ishonchingizni pasayishiga olib keladi. Ochko'zlik, umidsizlik, qo'rquv tufayli oxirida betta 1000 ta treyderdan 200 tasi qolishiga sababchi bo'ladi. Qolganlar uchun butun dunyo aybdor bo'lib kelganidek, aybdorligicha qolaveradi. Chidab, bitta joyini bossa ishlaganlar bo'lsa, ertaga pul muammosi degan tashvishdan qutulishadi. Treyderlar uchraydigan muammolar. Tradingda siz faqat o'zingizning xatolaringizdan xulosalar chiqarib o'rganasiz. Boshqa hech qanaqa usuli yo'q. Bu yerda boshqalarning misollari umuman yordam bermaydi. Ular faqat misol o'rnida yarashadi. Shuning uchun kitoblar va savdo maktablari faqat qisqacha tanishishga yordam beradi, ammo to'g'ridan-to'g'ri tajribani miyangizga sop qo'yish olmaydi. Muvaffaqiyatli treyderlarni xohlagancha zavq bilan kuzatishingiz mumkin, lekin chetdan kuzatish bilan o'zini pulini realga qo'yib, riskovat qilishi katta farqi bor, do'stlar. Xulosa chiqarishni bilmasligimiz. Boshingiz bilan g'ishli devorni yorib o'ta olasizmi? Bir marta o'ring, 10 marta o'ring, yugurib kelib o'ring. Farqi yo'q, bu g'ishli devor sizni boshingizdan qatoroq. Uni yorguncha boshingizni yorasiz. Nimaga shu devor misolida treydingni baholashni xohlamaysiz? Xulosa chiqarish yoki yordamga qo'shimcha kuch kerakligini tushunmaysiz. Ertaga shu devor boshqa joyga kalla qo'ysam o'xshaydi degandan ko'ra, shu xatoni qilmaslikni rejasini tuzmaysiz. Boshqa yo'llarni qidirish o'rniga aksincha har safar bitta joyga kalla qo'yaverasiz. Masalan uchun, bugun 12 ta sdelka ochdik. Uni 4 tasi minus qolgani plus bo'ldi deylik. Xayolda kunni ajoyib yakunladik, to'g'rimi? Lekin nega 1 daqiqaga to'xtab, nimaga shu 4 ta sdelka minusga yopilganini, qatta nima xato qilganimizni ko'rib chiqmaymiz? Bilasizmi? Biza keyingi safar ham xuddi shunaqa holatda yana minus ishlab olamiz. Agar vaqtida xatolarimizni ustida ishlashni o'rganmasak, xatolar borib yig'ilib bitta ajoyib kunda hammasi chiqib keladi. O'shanda narxi harakatini to'g'ri baholashda asosiy asabbuzar bo'ladi. Bitta maslahat. Kun oxirida baribir hamma minuslaringizni eslamasligingiz mumkin.
Shunga issiqligida ishni ozgina to'xtatib, joyida nimaga minus, sabab, nimalarni hisobini noto'g'ri olganingizni darrov aniqlashtirib olingda, keyin darsh ishlayvering. Ahmoqlik yoki maqtanchoqlik. Ahmoqlikni faqat aqlini ishlatmaydigan erinchoq tentaklar qilishadi desangiz adashasiz. Bitta eng katta ahmoqlikni aqli xushi joyida bo'lib turib, qilgan xatolarini tan olish o'rniga o'ziga va birovlarga haqligini isbotlamoqchi bo'layotganlar qilishadi. Misol uchun, trend yo'nalishini katta time frame'larda aniqlamasdan turib, trendga qarshi bitta sdelkani ochdi, keyin ikkinchisini, ikkinchisi ham minusga keyin faqat uchinchisida ozgina omadi chopib kirib qolsa, o'zida yo'q xursand. Chunki o'zini haqman deb ko'rsatdi-yu, aslida omad kelgani va bu tasodif ekanini tan olmaydi. Misol uchun, oddiy indikatorni olamiz-da, qaysi holatlarda ishlatsa bo'ladi yoki bo'lmaydi, bir marta ham sinamasdan ishlatvaramiz. Bu ham ahmoqlikni bitta turi. Nimaga indikatorimiz ishlamayotganini, nega minus ketidan minus bo'layotganini aniqlash o'rniga oxirigacha sdelka ochib boraveramiz. Traderga beriladigan katta imkon. Umuman olib qaraganda trading bu eng qutoy o'qituvchi. Uni betta yagona o'qituvchi desa ham bo'ladi. Videolarimizda sizga faqat ma'lumot beradi. Haqiqatan ham ishlashi bo'lsa, grafik bilan birga bir chiqqaningizda o'rganasiz. Asosiysi, sizdan doimiy amaliyot talab qilinadi. O'zgarmasdan pro trader bo'lish iloji yo'q. Bu deganim, 1 yildan keyin sizni taniganlar, bilganlar, sizni ko'rishganlarida umuman boshqa odamni ko'rishadi. Yaxshi ma'noda aytaman. O'zingizga ishongan, chuqur fikrlaydigan, hech qatga shoshilmaydigan, qisqa va londa gaplar bilan ishlarni hal qiladigan, xarakteri spokoyni bo'lib yetilasiz. Betdan butun chiqishi boshqa iloji ham yo'q. Foyda, boylik, uy, joy, mashina, hamma narsa bor betda. Erishish yoki erishmaslik sizning qo'lingizda. Bizda borini aytdik. Infotsiganlarni videolarida yoki brokerlarni reklamalarida quloqingizga tepmadik. Hamma aytganlarimizni to'g'ri tushunib, ertaga betda ishlashga duxingiz yetsa, kirinda ishling. Bunga sizga 100% haqqingiz ham imkoningiz ham bor. G'alabaga yo'qotishlarsiz erishilmaydi. Avvalambor o'tirib, yaxshilab o'yling, nimaga rozi bo'layotganingiz. Betda hamma narsa faqat siz o'zingizga bog'liq. Tushunishingiz kerak shu narsani. Xulosa: har safar kompyuter yoki telefoningizdan brokeringizning saytiga kirganingizda sdelka ochmasdan turib qilishimiz kerak bo'lgan barcha holatlarni ko'rib chiqdik. Bugungi temada hamma holatlar va qanday u holatlardan psixologik yengib o'tish gapirildi. Shuncha vaqtingizni bekorga sarflamaydi, bu joyga yozib qo'ying. Buni o'zingiz foydangiz uchun ertaga depozitingizni brokerga sovg'a qilib yubormasligingiz uchun aytaman. Nima qilayotganingizni bilmay yo tushunmay turib, omadga tayanib umuman ish qilmay xo'p. Oldingi videolarimizda bizani kommentariyalarda qo'llab-quvvatlab, layklarni ayamasdan kanalimizni rivojiga katta hissa qo'shayotganlar, hammangizga katta rahmat aytamiz. Kimni kommentda chiqmagan bo'lsa, keyingi videomizda albatta muhrlaymiz. Layk va bitta qaynoq komment qoldirsangiz bo'lgani. Bu ma'lumotlarni bo'lishni unutmang. Sizning yaqinlaringizga sovg'a bo'lsin. Keyingi videolarimda sizni kutaman, o'tkazib yubormang. Joyingiz omon bo'lsin. Sizlar bilan davro bo'ldi.